Sizlar ko'rib turibsizlar. Sizlarga yangilikni e'lon qilmoqchimiz. Farg'onadan O'zbeko Bloggers. Mana ko'rib turibsizlar. Oddiygina o'sha choyga solib ichadigan o'sha paketchalik choyimiz. E'tibor berayotgan bo'lsalaring, ichida mana sariq narsa turibdi mana. Nima deb o'ylaysizlar, mana shu sariq narsa nima ekan? Biz ko'rib hayron qoldik. Bu narsa qurt ekan. Hozir mana yirtamiz ko'zlayni oldida. Yirtdik. Albatta buni ko'ringlar, ehtiyot bo'lib ichinglar. Ammo lekin qurt bo'lmasa parod bo'lamiz. Men javob beraman, qurt o'rta. Ko'ryapsanmi? Qurt bas bu. Qurt bas bu mana. Ko'rdingmi? Qurt bas bu. Parod bo'ldi. Qurtmas ekan bu jallar. Albatta bu hazil edi do'stlar, bunga ishonmanglar. Bu meni ojizligim. Bilmabman, endi bilganimda qilmasdim dedi. Albatta like bosinglar. Podpisatsiya qilishni unutmanglar. Mana hozir mana mashinani qilyapmiz. O'sha sizlarga birinchi eslayingda bo'lsa videoga olib jo'natgan videomdagi o'sha mashina kelgan. Mana. Shpaglovkalar qilib, a'dan bag'dan toldan tutdan qilganda gruntovkalar sepdi. Chotki-motki qilib, shmotkilar qildi. Shima izolyatsiya, shumka-mumka deganda hamma ularni yopib tashladik. Xudo xolasa bugun shilib tashlaymiz. Va sizlarga shu tayyor bo'lib, sepilishigacha bo'lgan jarayonni ko'rsatib boramiz. Kanalimizdan uzoqlashmaysizlar.